Mansur Hoji akamizni limoni bilan qani mahkam Rustam Hoji. Ana Rustam polvon. Ana mahkam Mansur Hoji akamizni limoni bilan mashhur limonda. Ana Rustam Hoji polvon, qani mahkam, mahkam, mahkam Hoji. Ana mahkam oxirigacha Nosiya. Degani do'st bo'ldi bugun baribir. Hisobni Hisob, hisob. Alloh bersin. Voy, молодец. Aziz do'stlar, pokerimizning oxiri. Ko'pkari tarixida bo'ladigan yana bir aziz do'stlar, solimlardan borish, Nexia borish, qaytish, Espero! Oxiri! Borish ham avtomobil, qaytish ham avtomobil. Ana oxiri, mana ko'pkari. Rustam Hoji polvon, aziz do'stlar, Nortuyaga o'tgan chekini oling. Mansur Hoji akamizni limon nomlari bilan, aziz do'stlar, Rustam Hoji polvon. Abay polvon ko'tarib berdi, omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Abay polvon bilan birgalikda Rustam Hoji polvon. Karkidondan Furqat akamiz nomidan, aziz do'stlar. Karkidon Furqat akamiz nomidan Espero yuqori marramiz. Qirg'izistondan Ko'ksaroydan, aziz do'stlar, mehmonlarimizdan oltin kamar. Kenjaqul akamizdan oltin kamar bugungi to'yimizda qahramonga beramiz. Berdi, berdi. Oxir. Borish ham avtomobil, qaytish ham avtomobil. Borish, aziz do'stlar, Olimjon Kamatchi ukamizdan avtomobil. Nexia 2. Qaytish Karkidon Furqat akamizdan, do'stlar, Furqat akamizdan, aziz do'stlar, Espero mashina ustiga qirg'izistonlik Kenjaqul akamizdan oltin kamar. To'y qilganlar niyatlarga yetsin. Yuqori marramizga, do'stlar, yurtimizning mashhurlaridan Qo'qon Rustam Hoji polvon, do'stlar, Ortiya solimga Mansur Hoji akamizning limon nomlari bilan oxirgi oldingi marramiz yuqorisiga tashladi. Ana oxirgi marra solimlari, borasiz. Borasiz avtomobil, qaytasiz. Yana avtomobil. Qara Abdulaziz polvon, mahkam bo'ling. Qara Abdulaziz sonda pastki marramga qarab. Qani Givani Do'lali Abdulaziz polvon, mahkam bo'ling, avtomobil. Qara Andijon boshining polvoni Abdulaziz polvon, mahkam bo'ling. Qara, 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 qara. Aka yerda. Abdulaziz Hojidan taka tushdi, qayta harakat qiling. Buloqboshi polvondan qani harakat qilamiz. Pastki marramiz, aziz Olimjon Kamatchi ukamizning Kardondan, aziz do'stlar, Kardondan o'tgan yil, aziz do'stlar, mana shunda katta ko'pkari bergan Dubai ot egasi Olimjon ukamizdan Nexia 2 mashinasi pastki marramizga, yuqori marramiz, aziz do'stlar, Espero Karkidon Furqat akamizdan, do'stlar, Furqat akamizdan. Yaypalamiz polvon. Bahrom Hoji akamiz istiqbolga o'xshayapti. Qani Alosh polvon, qani mahkam Alosh. Ana Alosh polvon, oxir. Avtomobil Espero. Ana Alosh polvon, oxirigacha Alosh. Давай! Oltin kamari ham bor. Bugungi to'yning qahramoniga. Hali kelgani yo'q. Ana Alosh polvon, mahkam bo'lasan. Alosh polvon, mahkam bo'lasan, oxir. Qarasas! Istiqlol fan klub a'zolaridan Bahrom Hoji akamiz istiqloli bilan Qurbonbek polvon pastki marramizga, do'stlar. Mashhur apelsin bilan Muhammadjon akamizning apelsini bilan avtomobil Nexia qarshi. Omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Ikkita mashinaga tashlayapti Qurbonbek polvon. Tabriklab qolamiz. Bugun to'yimizning yana bir qahramoni. Ya'ni bir necha daqiqalardan keyin aniqlaymiz. Qani Espero. Karim polvon. Ana mashina egasidan Karim polvon mahkam. Bo'lmasam bittasi olsa ham xursand bo'lardim. Qani Karim polvon. Karim polvon jilovsiz kelyapti, qani jilovsiz kelyapti, jilov chiqib ketgan do'stlar. Qani Karim polvon, qani Karim polvon tajribali. Mashhur ko'pkari qurollarni o'rnasa Karim polvon. Everest! Jilovsiz kelyapti, jilovsiz mashhur emas bilan. Everest ko'rasan! Qani Bahrom aka qara. Sof, sof, sof. Hasan Yo'qsar, Karim polvon. Bahrom Hoji akamizning yerasi bilan. Espero. Farqi emas, bola bitmadan. Istiqlol Bahrom Hoji akamizlar do'stlar. Istiqlol Everest otlari egasi Bahrom Hoji akamizning otlari bilan Karim polvon bunga do'stlar Espero oltin kamarga. Karim polvon. Karim polvon omon bo'lsin. 700 boshlasdan. Ana omon bo'lsin. Istiqlol Everest otlar bitta odam egasi omon bo'lsin. Hoji akalarimiz omon bo'lsin, sog' bo'lsin, otga mehr qo'ygan do'stlarimiz. Bugungi to'yimizda qahramoni Karim polvonga bir qarsak bo'ldi. Omon bo'lsin Karim polvon bugungi to'yimizning qahramoni. Everest. Bahrom Hoji akamizning Everesti bilan bugungi to'yimizning qahramoni. Qurbonbek polvon pastki marramizda qahramon omon bo'lsin. Hojiya ustoz shogirdlar omon bo'lsin. Takani olinglar, takani. Takani olib keling, solib beramiz. Duo qilamiz do'stlar, xayri xalqi Muhammadi va alihi va ashabihi ajmain. Ilohim to'y qilgan ukalarimiz niyatga yetsin, to'y bo'lar katta yetsin. Namanganda to'ylar bo'lsin, Chustda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlarga kerak. Amin. Allohu akbar. Salomat bo'linglar, xush keldilar.